qo'shni Dubay tanimay qoldilar, ishonasizlarmi? Avtoritet qolmadi, bo'ldi. Yaxshi yetib olinglar. Assalomu alaykum, yangi blokka xush kelibsizlar. Kuningizni yaxshi o'tkazdingizmi? Bugun. Demak, Dora Tizil. Bilsanglar kerak, choychi bo'lamiz, choylashamiz deydilar. Demak, Toshkentga uchib kelyaptilar. Xudo xolisa, aeroportga boramiz deb sharha bilan kutib olamiz. Undan tashqari, Yigitali Mamajonov bugun to'lgan kunlari ekan. Shunga bu yoqqa qaytib kelamiz. Kafe degan kafe bor, Samarqand darvozasi ichida. O'sha yerda kichkina qilib, nimacha bo'ladi, tabriklab qo'ymoqchi edik. Bosh shahar mana ko'chada kutib o'tdi. O'sha mashinaga o'tirib boramiz. Anvar akan kamerasini ko'pchilik so'raydi mana hamba. Canon G7X Mark II, eh? Mark II. Kamerada olasizmi? Shu kamera. Kaksko zo'r beradi. Mana G7X. Mana Toshkentimiz juda ham chiroyli bo'lib ketgan. Juda ham kundan-kunga o'zgaryapti, ammo xalqlar do'stligi. Bo'ldi, endi anaqa tizil kutayotganini gaplashamiz. Men gapiraman. Demak, kaksikdan hozir shahar uldi, ko'rasizlar, rimen taqish. Chit-chit bo'lib qoldi. Men ham o'rganib qoldim, lekin yaxshi anani ekan, lekin o'rtoqlar. Nocha siqilmasa ekansan, lekin haydovchi yaxshi bo'lsa. Bo'ldi. Haydovchi zo'r. Endi orqamizda kim ketyapti? Kadir. Mana marojniqa chiqgan rasmimni shuna chizganlar. Mana ko'ryapsizlar. Doronni chizdilar, lekin men tepasida minorada manman, teleminorada. Shuni adashtirib yuboribdilar ozgina. Men chiqdim deyapman. Qancha bo'ldi? 4 kunmi, 5 kun bo'ldi o'sha chiqqanimga, to'g'rimi? Toshkent teleminorasiga keldim. Men ko'rdim, aytmoqchi bo'lgan vlogingizni. Mana men bilib tizdingiz. Doron, nega? Nimaga? Doron chiqmagan u yoqqa. Chiqqanmi? Chiqishi mumkin deb. Tizildi. To'g'ri, Davronning maqsadi mana qayu? Piyola, o'zimizni doppa milliyligimizni dunyoga ko'rsatish u. Tan uchiga chiqib, tipa bayroqni qo'yayotgan ma'no bu, shu ma'noni beradi-da. O'sha dunyoga kezib, shu milliyligimizni ko'rsatib, o'zimizni O'zbekiston milliyligimizni ham o'zimizga ko'rsatyapti deb. Shu ma'noni beradi. Parijni tizsiz bo'lardi. Hozir mana Parijga bordik. Demak, bu kichkina surpriz ekan. Doronga, men Doronga bitta yaxshi ot beraman dedi. Men o'sha zdachi qaytarishim kerak edi Alisher Zokirov deganiga. Alisher. Kecha ham asma menga qarab, Anvar Azimov dedilar. Anvar Azimov degan chiqqan. Men aytdim, vobshe qovardinglar, dedim, qarindoshmisizlar, deb. Asmani to'xtatish shunaqa qilib, chochidan. Srochni yangi ot kerak menga. Srochni bo'ldi. Men youtuberlarga yangi kirib kelayotgan youtuberlar, endi buni mening shaxsiy maslahatim. Ola. Uje qilib olingan nomlar bo'ladi-ku, masalan, Fusi Tube bor, to'g'rimi? Katta-katta vlogger Logan bor. Unaqa nomlar bilan uje chiqish kerakmi? Qanaqadir yangicha nickname bilan. Agar masalan, mening ismim Shaha, masalan, sizning taxallusingiz ham Shaha bo'lishi mumkin. Shaha bilan chiqish qanaqadir nima bo'lib qolishi mumkin. To'g'ri kelmay qolishi mumkin-da. O'shanga yangi nickname bilan, yangi taxallus bilan chiqsangiz, yaxshiroq ekan deb o'ylayman. O'zingiz. Endi bu bilan Anvar Zokirov bilan Nodir Zokirov to'g'rimi? Unaqa demoqchimasiz edi deydi. Men uje kech bo'ldi, kamera obo'ldi, yoz bo'ldi hamma narsa. Mana bu reality vlog ketyapti, ko'rasizmi? Chota hayt bo'lganiga men jim turibman-da, shu bayram bo'lganiga. Mana hamma narsa. Taqib bunda kameraga bunda o'ta olar edi. Rul ishlash. Bunaqa jurnalist ko'radi. Gap baylatirsin. Nodir Zakirov, Nodir Zakirov. Anvar Zakirov, sen yana bir pas turib Nodir Zakirov, Nodir Zakirov. Bu yo'la vaqti chiroyli bo'lib ketibdi-da. Zo'r qilib tashlashibdi bu yo'lani. Oho. 2 yil oldin o'tdim. Habibi, Yosh YouTube-chilar, bunaqa ashulani qo'yib bo'lmaydi, kommersiyaga ashulani qo'yib bo'lmaydi. Maksimum 15 sekund. Hammanglar strike yeb ketasizlar YouTube'dan. Oo, ana. Al taksini kinosida bo'ladi, special aeroport. U meni ostal 15 minut. Est-ce que vous pouvez me sauver la vie? Xonimlar va janoblar, O'zbekiston havo yo'llari sharhi Toshkent yo'nalishiga xush kelibsiz. Kema sardori Davronbek Bibila habibi mana mana mana. O chiroyli. O. Hali qo'nmadi samolyot shaxa. Prilojeniyada samolyot qo'nmayapti deb ko'rsatyapti. Bilmam, endi ko'rinam ekan. Over. Ana ko'rdingizmi? Doğru bizi sarı ko'ryapmiz. Doğru. Have a nice flight. Xonimlar va janoblar, O'zbekiston havo yo'llari Toshkent xalqaro aeroportiga kelib qo'ndik.
Hava harorati 28 gradus. Mana flight radar degan prilojeniya ko'rasizlar, samolyot qo'ndi deb parkovatsiya qotdi, yuryapti. Ha, Davronni kutib olmas, lekin bilmadim. Menimcha aeroportga birinchi marta Toshkentda bu kimdir kutib olmas. Demak, Davronni. Davron xursand bo'ling. Ammo Alisher Zokirov kutib olibdi sizni. Yarim soat o'tdi, haligacha chiqmadilar. Davron, nima qiyuribsan deyman-da, to'g'risida mana. Lekin safar zagar olamiz o'zimizdan quyoshda. Ana Davron chiqdi. GoPro'lari bilan chiqib yotdilar. Bitta o'zlari ekanlar. Meni ko'rmayaptilar hozir. Slavatta. Mana hech kim kelmadi, hech kim kelmadi kutoga. Meni hali ko'rmadi, meni hali ko'rmadi. Ota-onasini oldiribdi, lekin menga unday aytolmaydi. Alisher Zokirov butdi. Alisher Zokirov. Yo'q, butdi. Jup-turi, ko'rmayapti. Ko'rmadilar. Hayajonladilar. Voy, ko'rib qoldilar. Ko'rib qoldi. Salomi. Buch o'zingizsiz. Seriozmi? O'zgar ketsizlar. Rahmat, yaxshi. Qarab turibman-da. Tambag'allashib ketsizmi? Seriozmi? Вообще авторитет qolmadi bo'ldi. Yaxshi aytib olinglar. Так. Blogerlar chempionati bo'lib o'tdi. Blogerlar chempionatini eng yaxshi fotograf nominatsiyasi bo'yicha Davronbek Alijonov topdi. O'rningizga men oldim. Sizdan sizga. Men Kobra qarshi. Rahmat katta. Sog' bo'ling. Voy etgancha, vabshe bu vabshe qop ketdilar bularni. Bizni sovg'amiz, aka bu Davron, bu bitta o'zim sovg'am emas. Mana shu kelgan aziz bey mana Shahat Aliyev va Anvar, Anvar aka hammamiz sovg'a qilgan edi bizda esdalik. Siz mehnatlaringizni ta'sirlashgan. O'sha yerda menman, o'sha yerda menman, tepasida. Men chiqdim hali kuni. To'rtdan gapiryaptilar. Men chiqdim teleminoraga. Assalomu alaykum. Yashil degangiz nima kechdi? Siz bilan alohida gaplashamiz keyin. Qo'shni Dubay tanimay qoldilar, ishonasizlarmi? Kamza vlogger kelibdilar. Nah, qo'y, besh maladets. Qara, kameradan olibdilar. Boshladilar. Mana mana shunaqa zo'r-zo'r mamitlar chiqib olish kerak. Rasm berdilar. Sal pal xizmat, xizmat. Buni ko'tarib olasiz-ku, meni tanimadilar-ku. Qarang, ko'rinishingizni qarang. Bir ahvol olib qolibsiz. Achkidan. Nima keldingiz? Damoganda keldingizmi siz? Men kesiladi. Yap hayron. Men vapsha hayronman, to'g'ri. Lekin madad zo'r bo'ldi, uchrashuv. Tanimaganlar qanaqadir ajoyib bo'ldi. Uchi ko'rishmagandir. Masalan, Dubayda ko'rishganmiz bilan. Dubayda gapirishib olamiz. Shuni hisobini olib, Strasbourg bo'ladi. Ya, ya, charchab turgan ekanlar. Ko'rib turibdi. Endi nima deyman? Hoz trivadnomi chormasam, o'zimga kela olmayapman. Axlat kofe. Al, bormi axlat kofe. Trivadnom zuru axlat kofe hisobi. Urib ketishmiz bo'ldi, chiqishdi. Biroq YouTubega chiqa olmadim. Zuru biroq YouTubega chiqa olmadim deb. Kim orada o'tmaydi bu? Welcome to Tashkent. Shopping complex next yozib qo'yishibdi. Demak, Davron charchagan ekanlar deb, Davron to'g'ri Andijonga qarab ketdilar, lekin biz milliy taomlarga keldik-da, hozir bir ovqat yeb olaylik dedik. Barakalar. Barakalar. To'g'risini aytsam, anchadan beri lag'mon yemagan edim. Agar ishtahangizni ochib yuborgan bo'lsam, bopladi. Qorin yeyaptilar. I shahi va pishib. Asarti. Boylar oqa. Men qo'yib beraman kompyuter deydi. O'tiribsiz-ku, ko'zingizni olmaydi. 2 soat. Endi men qo'chirmanmi? Men o'machimman bu yerda. Yo, joydan men aybdor bo'ldim. Men ilib qo'yishdi. Video yotdimi dedi. Tribor, tribor. 28 da bosdi. Tribor. 28. Oho. Qat chiroyli to'p keldi. Tanıyorsun beni şimdi? Tanıyorum. Boyvacı'yım ki, şarjanı şeyhi.
Dubai shahar. Qo'shni. Mana okamni qilib turami? Kim qildi? Yo, bir do'stimiz. Do'stlarim kim qildi? Do'stlarim qildi. Epson. Yaxshi keldingizmi? Alloh bersin. Bo'ldi, yetib keldilar. Bo'ldi. Ovqat zo'r ketyapti mana bu yerda. Demak, necha baho bering? Ana kuni sizga 10 dan 2 berdingiz. Kelib o'ylaga ham 10 dan 2. Ya, endi realni xolis bering aka. Necha? Sushani xolis berdingiz-a? Hazillashdik. Necha berasiz? 10 dan 15. 9 10 dan 8. Nega menga anaqasi yoqdi? Mana rayta berdi. Aha. Mana bu yerda intervyu ketyapti-da. Menga qanaqadir qarab savollar beruvdilar mana. Chap turdi, qaytib keldi bariga. Endi men o'zim shaxsiy savollar. Mana hozir dahshat joyi bo'ladi, to'g'risi. Qani, hozir ko'ramiz nima bo'ladi. Mana Ma'mun bu meni vlogimni chaysdi. Shaxiga kirmaydi bu. Mana bu yerda. Kimdir Ma'mun? Lochin aka. Do'stlarim, yalinizlar, qorinlar ham keldi. Qorinlar. Qisqa qilmayapti. Vo! Do'stlik g'alaba qozondi. Men do'stlik g'alaba qozondi, do'stlar. Voy. Mana hozir deyman, ertasi kuni hozir look tugatish tomon bitta narsa aytmoqchi edim. Asma bilan zo'r bitta ikki uchta proyektimiz bor. Shuning uchun agar Anvar Zokirov Plus degan Instagram kuzatib borishinglar xohlardim. Chunki u yerda shunaqangi bitta zo'r proyekt kelyaptiki, chunki Instagramda kuzatib boruvchilar hal qiladi. Juda ham qanaqadir prikol bo'ladi, chunki biz kun davomida olamiz o'shani, lekin 15 ta 20 ta post qo'yamiz. Xudo xolisa shularni sizlar hal qilasizlar, ha yo'q deb. Dan ziki. Juda ham qiziq bo'ladi o'yin. Demak, hozirgi blog tugatishdan oldin agar yoqqan bo'lsa, like bosinglar, kanalga yangi bo'lsanglar, obuna bo'linglar, podpisatsiya qilinglar yoki subscribe, qo'ng'iroq belgisini yoqib qo'yinglar, dring har doimgidek. E Telegramdagi kanallar o'shanga ham buni qarab qo'yinglar. Video chiqishini asilkan birinchi bo'lib o'shanga tashlayman, birinchilardan bo'lib. Ko'rib borasiz, sizlar bilan keyingi blogda ko'rishguncha, xayr. Hammaga har doimgidek. Omens.